Assalomu alaykum. Demak, oyoq mushaklarining 3-chi qismini ko'rib chiqamiz. Tak. Demak, bu yerda orqa sohasi deymiz. Endi oyoqning orqa sohasi bo'ladi. Dorsal qismini ko'rib turibmiz. Bu yerda nimalarni ko'ryapmiz? Demak, teparoqdan boshlaymiz. Bu yerda birinchi ko'zga tashlanadigan narsa superior extensor retinaculum. Retinaculum degan tutqich yuqori extensor tutqich nimaga? Chunki bu yoqdan extensionni qiladigan, mana bu bo'g'imni dorsiflexion qiladigan strukturalar o'tyapti. Ya'ni bu yoqdan nima? Son boldirni oldingi guruh mushaklari. Kim-kim? Kim-kim o'tyapti? E'tibor beringlar. Tibialis anteriorni mushagi va boylam. Va ikkita yana o'tyapti, e'tibor beringlar. Kim-kim? Demak, extensor hallucis longus. Bosh barmoqni yozuvchi mushakni tendini, mushak va uni tendini va kim qolgan barmoqlarni yozuvchi mushakni tendini o'tib kelyapti. Mana shu uchta strukturani ustki qismida superior extensor retinaculum mustahkamlab fiksatsiya qilib beradi. Bu yuqori tutquch ekan. Endi o'shani pastki extensor retinaculum ham mavjud. Pastki tutquch xuddi shu uchta strukturani ustki qismidan qoplaydi, faqat Y simon 2 ga ayrilishi mavjud. I mushaklarga e'tibor beringlar, kim keldi? Demak, extensor hallucis longus da kelyapti. Va e'tibor beringlar. Distal falangani, distal falangani qayerga birgapti? Bazal qismiga kelib birgapti. I bu yerda extensor digitorum longus joylashgan. Kelyapti va bo'laklarga bo'linyapti. Har bir nimaga boryapti? Har bir barmoqqa borish uchun bu bo'lak-bo'lak bo'lib ketyapti. Tak. Endi dorsal qismida asosiy joylashgan mushak qaysi mushak? Demak, extensor digitorum brevis va extensor hallucis brevis. Xuddi extensor longuslarni aytdik-ku, extensor hallucis longus bor, bu boldirni oldingi guruh mushaklari va extensor hallucis brevis bor. Shu nomiga mansub extensor hallucis brevis joylashgan. Bu dorsal sohani o'zida joylashgan, boldirga tegishli bo'lmagan mushak. Endi extensor digitorum longus, da extensor digitorum longus kemos, extensor digitorum brevis joylashgan. Demak, bular ikkalasi xuddi shu funksiyani bajaradi va kalta mushaklar. Demak, ular bir-birini funksiyalarini to'ldirar ekan. Orqa sohada faqat mana shu ikkita asosiy mushak joylashganini ko'ramiz. Endi bu yerda nima bo'lyapti, e'tibor beringlar. Extensor digitorum brevis va extensor hallucis brevis kesib tashlangan va ostki sohasi ochilyapti. Bu yerda nimalarni ko'ryapmiz? Demak, nerv, arteriya, arteriyaning tarmoqlari, barmoqlari ketadigan, bosh barmoq ketadigan ne ko'rib turibmiz. Endi eslanglar, deep fibular nerv birinchi va ikkinchi barmoqni o'rta qismini innervatsiya qiladi degandik, e'tibor beringlar endi. Mana deep fibular nerv kelyapti va birinchi ikkinchi barmoqni o'rta sohasini terisining innervatsiyasida ishtirok etadi. Xo'p, davom etamiz. Endi bu medial tarafdan ko'rinishi, tak, lateral tarafdan ko'rinishi oyoqni nimalarni ko'ryapmiz bu yerda? Lateral bo'lgan hisobidan biz lateral guruh mushaklarini ko'ramiz. Fibularis longus va fibularis brevis tushib kelyapti. Ularning tendini va bularning tendini ham ustki tarafdan retinaculum bilan qoplangan. Yuqori va pastki kichik boldir tutqichlari lateral tarafdan kelyapti. Ikkalasi ostidan o'tdi va kelib birikdi 5-chi metatarsal suyagimizga. Xo'p, i mana bular nima edi? Bu yerga aytgan extensor tutqichlarimiz yuqori, pastki va uni ostki tarafidan o'tadigan 3 ta tendinni aytib o'tdik. Xo'p, mana bu nima? Demak, 3 boshli mushakni boylami va u calcaneusni tuberosiga kelib birikadi, axil payini hosil qilyapti. Davom etamiz. Endi bu medial tarafdan ko'rinishi, medial tarafda ham tutqich mavjud, faqat nomiga e'tibor beringlar. Bu flexor retinaculum nimaga? Chunki u flexor mushaklarini tusib turuvchi tutqich hisoblanadi. Ular qayerdan keladi? Boldirni orqa tarafida joylashgan mushaklar bular. Demak, kim-kim kelyapti? Demak, tibialis posterior mushagi, tibialis posterior flexor digitorum longus i flexor hallucis longus va flexor hallucis longus bilan digitorum longusning o'rtasida joylashgan posterior tibial arteriya va tibial nervni ko'ryapmiz. Posterior tibial arteriya, tibial nerv. Deep peroneal nervimiz qayerdan keldi? U oldingi tarafdan o'tdi. Mana bu yerda, mana deep peroneal nerv bu yoqdan kelyapti.
Tibial nerv bo'ladigan bo'lsa, medial tarafdan kelar ekan. E'tibor berasizlar, medial tarafdan kirib kelyapti. Tak. Xo'sh, endi ko'ramiz. Davomini. Ha, mana bu yerga arteriyaga ham e'tibor beringlar. Arteriyani ko'rdingiz, ko'ramiz, faqatgina informatsiya uchun. Keyin safar oson bo'ladi. Anterior tibial arteriya va posterior tibial arteriya. Demak, femoral arteriya keladi tepadan, tushib keldi. Boyagi adduktor hiatus orqali o'tdi va u ikkiga bo'linyapti. Anterior va posterior tibial arteriyaga bo'linadi. Anterior tibial arteriyamiz tushib kelyapti kim bilan? Deep fibral fibular nerv bilan birgalikda keladi. Va oldingi tarafdan tushib keladi. Endi posteriorimiz, demak, posterior tibial arteriyamiz medial tarafdan tushib kelar ekan. Kim bilan? Demak, tibial nerv bilan birgalikda. E oyoqni panja sohasiga o'tib ketadi. Davom etamiz. Xo'sh, endi bu oyoqni eng pastdan ko'rinishi va bu yerda plantar aponevrozni ko'rib turamiz. Mana bu hammasi plantar aponevroz deyiladi. Plantar aponevroz. Plantar aponevrozning ostki qismida panjani eng yuzi, birinchi qavat mushaklarini ko'rib turamiz. Bu yoqda kimlar bor? Flexor. Flexor digitorum brevis. Tepada biz aytdik-ku, extensor digitorum brevis bor edi. Xuddi shuni flexor digitorum brevis bu ostki tarafda joylashgan va o'sha mushakning ikki tarafida adductor hallucis mushak ABD, demak, uzoqlashtiruvchi bosh barmoq mushagi va boshqa barmoqlarni kichik barmoqdan uzoqlashtiruvchi abductor digiti minimi joylashgan. Demak, uchta mushak. Bular birinchi qavatni hosil qiladi. Flexor digitorum brevis barmoqlarni bukuvchi kalta mushak, hamma barmoqqa boryapti, ularni bukish vazifasini bajaradi. Va bosh barmoqni uzoqlashtiruvchi va kichik barmoqni uzoqlashtiruvchi mushakni hosil qildi. Keyin bu mushaklar olib tashlandi. Olib tashlandi. Va olib tashlanganda nimani ko'ramiz biz? Keyingi qavat mushaklarini ko'ramiz. Keyingi qavat mushaklari flexor hallucis longus tendonimiz, da flexor digitorum longus va quadratus plantae mushagimiz. Demak, mana bu flexor digitorum longus qaytdan keldi. Bu boldirning orqa sohasi joylashgan mushakni kimi boylami. O'shani boylami ko'rsatilyapti. Birinchi guruh mushaklar olib tashlanganda uni ostki qismida boylam chiqar ekan va bosh barmoqni bukuvchi mushak chiqyapti va lumbrikal mushaklar chiqishini ko'ryapmiz. Lumbrikal mushaklar mana bu metatarsal mushaklarning o'rtasida joylashgan bo'ladi. Alohida chizmamiz bor unga. Tak. Introsius, dorsal introsius mana. Tabiiy metrosius. Mana shuni o'zi ekan. Lumbrikal mushaklar joylashgan bo'ladi. Va oxirgi qavat mushaklarimiz flexor digiti minimi brevis va adductor hallucis mushagimiz, ya'ni bosh barmoqni bir-biriga yaqinlashtiruvchi mushak. Va buni o'ziga xosligi u ikkita qismdan iborat bo'ladi. Kundalang boshi mavjud uni va kim qiyshiq boshi mavjud bo'ladi. Bu mushakni. Demak, bu yerda to'rt qavat mushak joylashgan. Qavatlarga ajratish qanchalik muhim, buni bilmadim, lekin anatomiya kitoblarida beriladi bu informatsiya. Demak, eng pastda joylashgan plantar aponevroz. Plantar aponevroz ostki qismida birinchi qavat mushaklar keladi. Bular barmoqlarni bukuvchi kalta mushak va ikkita uzoqlashtiruvchi mushak. Bosh barmoq uzoqlashtiruvchi va kichik barmoq uzoqlashtiruvchi mushak. O'tamiz. Uni ostki tarafida kim joylashadi? Bosh barmoqni bukuvchi mushak va lumbrikal mushaklar joylashadi. Va digitorum longusni tendoni joylashgan. Buni olib tashlasak, buni ostki qismida nima qolyapti? O'sha lumbrikalni ham olib tashladik. Digitorum lumbrikallar ham ketdi va uni ostki qismida bosh barmoqni yaqinlashtiruvchi mushakni ikkita boshchasi joylashadi va kim? Kichkina barmoqni bukuvchi mushak ne ko'rib turibmiz. Endi bu yerda kim ko'rsatilyapti? Oxirgi qavat mushaklarimiz, oxirgi qavat mushaklarimiz bu introsius mushaklar. Mushaklar o'rtasidagi mushaklar. Va introsius mushaklarni ikkitaga bo'lib olamiz. Dorsal introsius va kim? Plantar introsius mushakka ajratamiz. Endi bularni ajratish ham lokalizatsiya ham vazifasiga bog'liq bo'ladi. Demak, dorsal introsius. Dorsal introsius nima qiladi? Birikuvga e'tibor beringlar. Birikuvga, demak, lateral tarafdan kelib birikyapti. Bu degani barmoqlarni bir-biridan uzoqlashtiradi degan. Plantar introsiusda bo'ladigan bo'lsa, naprot qisqargan paytda ikkita barmoqni bir-biriga yaqinlashtiradi. Demak, bu adduction barmoqlarni dorsal introsius bo'ladigan bo'lsa, abductionni amalga oshiradi. Xo'p, dorsal tarafdan ko'rinishi introsius mushaklar mana bu qanaqa arteriya?
Oldingi dorsal soha bo'lganligi uchun kim? Kim bu arteriyamiz? Demak, tibialis anterior tushib keladi. Tibialis anterior tushib kelib, o'zining tarmoqlarini bergan arteriyani adjerni gaplashamiz. I dorsalis pedisini hosil qiladi. Dorsalis pedis keyin arkuat arteriyani hosil qiladi va bu har bir barmoqlarga qarab o'zini tarmoqlarini beradi. Va o'rtada interosius shaklida joylashgan dorsal interosius. Dorsal interosius barmoqlarni bir-biridan uzoqlashtiradi. Medial interosius bo'ladigan bo'lsa, bir-biriga yaqinlashtiradi barmoqlarni. Xo'p, endi davom etamiz. Bu yerda oyoqni strukturasi yoki mustahkamlovchi ligamentlar ko'rsatilyapti. Oyoqni tasavvur qilganimizda 3 ta archani tasavvur qilishimiz kerak. Ya'ni oyoqni normadagi holatini, mana bu holatini ta'minlaydigan, normadagi holatini ta'minlaydigan 3 ta arch mavjud. Yoki mana bunaqa holatini ta'minlaydiganda medial tarafdan 3 ta arch mavjud bo'ladi. Bular medial uzun archimiz, longitudinal arch, lateral longitudinal arch va transvers archimiz. Demak, endi medial longitudinal archimiz aynan mana bu ko'radigan oyoqni medial sohasini mana bunaqa bo'lishini ta'minlaydi. Va medial archimiz buziladigan bo'lsa, o'sha yassioyoqlik kelib chiqishi mumkin. Endi medial arch nimalar hosil qiladi? Medial archimiz calcaneus, talus va kuboiddan tortilgan bo'lyapti. Kimga? Demak, birinchi metatarsal suyakka qarab tortilgan bo'ladi. Va bu uni mustahkamlashda ishtirok etadi kim? İkita plantar ligament, long, uzun plantar ligament ve short plantar ligament iştirak etedir. Demek ki, bu medial arçını müstahkemleyin. Medial arç ligament, kalkaneustan, demek ki, birinci metatarsal geçe bölgen joyunu düşünemiz. Endi lateral arç bölge digemiz, mamına kasıya bölgede lateral arçıda. Lateral arçımız, lateral longitudinal arç. Bunu müstahkemleştir. Demek ki, spring ligament iştirak etedir. Yok ki, suyak nao bilanete sekel soruq. Tala navikular ve kalkanayı kubaidal. Kalkanayı kubaidal ve tala navikular iki tane ligament iştirak eder. Ve bu lateral longitudinal arçını müstahkemleştirir iştirak eder iken. Hop. Ve bu iki tane arçımız ve soğlama yok. Endi yassı yolların gelip çıkışı aynen medial longitudinal arçını tamirlovchi ligamentler kuchsizligi bo'lishi mumkin yoki boylamlar kuchsizligi hisobidan yuzaga keladi. Bundan tashqari peskaus deb nomlangan holat bor. Bunda mana bu archimiz naborot ko'tarilib ketadi. Bunda e'tibor beringlar, oyoqni yerga tegib turadigan qismi qanaqa kengayib ketgan. Bu peskaus deyiladi. Yassioyoqlikda naborot mana shu narsa kamayib ketadi. Va yassioyoqlikda kun davomida yurgan payt oyoqda og'riq bo'ladi. Ertalab siqqan o'sha oyoq kiyimi kechqurunga borib sig'may qoladi, oyoqni siqishni boshlaydi. Bu o'sha massani tana massasini oyoqda notekis taqsimlanishiga olib keladi. Tak. Bu yerda oyoq panjasini dorsal mushaklari ko'rsatilgan bo'yi aytganimiz extensor digitorum brevis bilan extensor hallucis brevis. Xuddi boldirning oldingi mushaklarini kalta tarmog'iga o'xshagan. Oyoqni panja mushaklari bo'yi aytgan to'rt qavat mushakimiz ko'rsatilgan bu yerda. Adduktor hallucis, flexor digitorum brevisda. Ya doktor digitimining uchalasi bitta qavat, lumbrikal mushaklar hallucis brevis da keyingi qavat mushaklarini hosil qiladi. Keyin adduktor hallucisning ikkita boshchasi digitimining brevis va plantar osius va dorsal osius mushaklari deb aytdik. Demak, to'rt qavat mushak hosil bo'ladi bu yerda. Shu bilan darsimiz tugaydi.